Sayyoramizda yuz beradigan ayrim hodisalarga qarshi yoki ularni o'rganish borasida insoniyat asrlar davomida harakat qilib kelmoqda. Tabiiy ofatlarni qadimda dindorlar Xudoning insoniyatga bergan jazosi sifatida talqin qilishgan. Bugungi kunga kelib esa odamzod buning kelib chiqish sabablarini o'rgandi. Ilm fanning taraqqiyoti sababli yuz beradigan tabiiy ofatlarning ayrimlarini yuz berishidan oldinroq ham bilish imkoniyatiga egamiz. Ammo shunga qaramay, tabiiy ofatlar tufayli insoniyat hanuzgacha boshidan og'ir kunlarni, aniqroq aytganda, og'ir yo'qotishlarni kechirib kelmoqda. 1960-yil 29-may kuni Chilida 20-asrning eng kuchli zilzilasi ro'y berdi. Uning magnitudasi 9.5 ballga teng bo'lib, zilzila oqibatida 5000 dan ortiq kishi olamdan ko'z yumdi. Minglab insonlar yarador va yana minglab insonlar esa boshpanasiz qoldi. Zilzila natijasida vujudga kelgan tsunami oqibatida esa Gaitida 61 kishi, Yaponiyada 138 kishi, Filippinda esa 32 kishi olamdan vafot etdi. Yozuvchi Taziyev o'zining Yer tebranganda asarida ushbu zilzila guvohi, ya'ni tirik qolgan inson bilan suhbatlashib, uni shunday yozadi. Oldiniga yer bir marta kuchli tebrandi va to'xtadi. Soatga qaradim, vaqt ko'p o'tmadi. Yer yana tebrandi va men bu endi aniq zilzila ekanligiga va uni hali beri to'xtamasligiga ishonch hosil qildim. Ko'chaga tomon qadam tashlaganimni bilaman, u avj oldi. Qo'lim bilan eshikni qattiq ushladim va boshim bilan devorga urildim. Ana shunda ko'chadagi odamlarning qiychu ovozi meni o'rnimdan turib tashqariga chiqishimga umid berdi. U to'xtamasdi. Ayrim yo'llar yorilib ketgan, uylar yer bilan bir bo'lib borar edi. Kimdir yordam so'zini oxirgacha ayta olmay ingrasa, yana kimdir ichkarida qolib ketgan yaqini uchun qayg'urardi. Atrofda yoqimsiz va shovqinli tutun bilan birgalikda yong'in va ayollar, bolalarning baqirib yig'lagani hech kimning qulog'idan ketmasdi. Qayerga qarama falokat. Zilzila to'xtagandan keyin ancha vaqtgacha yerda yotgan odamlarning murdalari va o'sha fojiali kunda ko'rganlarim ko'z oldimdan ketdi. Hozir ham eslasam yuragim orqaga tortib ketdi. Ko'rayotgan suratlaringiz 1960-yil Chilidagi fojianing oqibatlaridan olingan lavhalar.